O'zbekistonda so'nggi yillar ichida ishbilarmon ayollar safi 2 barobar kengayib, o'z biznesini yo'lga qo'ygan tadbirkor xotin-qizlar soni ortmoqda. Viloyatimizda Navoiy viloyati hokimligi va ishbilarmon doira vakillaridan iborat delegatsiya a'zolari mehmon bo'ldilar. Navoiy viloyati hokimi o'rinbosari oila va xotin-qizlar boshqarmasi rahbari boshchiligidagi Navoiy viloyatining 11 shahar va tuman vakillari Farg'ona tumanida faoliyat olib borayotgan 365 nafar xotin-qizlar bandligini ta'minlashga erishgan Art House Sadosh milliy hunarmandchilikka asos yangi kooperatsiyada bo'lib, turli yo'nalishlar bo'yicha hunarmandchilik bilan shug'ullanayotgan xotin-qizlar bilan o'zaro muloqotda bo'lib tajriba almashdilar. Bosh vazir o'rinbosari Zulayho Bahriddinovaning topshiriqlariga asosan bizni Farg'ona viloyatida xotin-qizlar kooperatsiyasini tashkil qilish bo'yicha topshiriq berilgan edi. Farg'ona viloyatida xotin-qizlar kooperatsiyasini 60-taga bugungi kunda yetkazdik. Mana hozir har bitta shahar tumanlarimizda xotin-qizlar kooperatsiyalari ish boshlagan. Endi mana shu kooperatsiyalarda qanday tashkil etilganligini bugun mana Navoiy viloyatining bir guruh delegatsiyasi kelishib, xonadonlarda bo'lishdi. Ana shu ishlab chiqarish o'sha korxonalarda, kooperatsiyalarda bo'lishib, o'zlarini fikr mulohazalarini bizga bildirishdi. Ular mana shunaqa bir katta taassurot bilan ketishyapti. Ular mana shu kooperatsiya rahbarlaridan fikr almashib, ular bilan hamkorlik qilish uchun ularda o'sha vizitkalarini, telefonlarini olishib, hamkorlikni o'rnatish niyatida, maqsadida ketishadi. Shu kuni Navoiy viloyati delegatsiyasi o'rigini qadoqlashga ixtisoslashtirilgan kooperatsiya faoliyati va u yerda mehnat qilayotgan xotin-qizlarga yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishdilar. Ular bilan yuzma-yuz muloqotda bo'lib, o'zaro hamkorlikda ishlash taklifini qo'llab-quvvatladilar. Mehmonlar ko'rishdi, qilib turgan ishlarimizni o'rganishdi. Misol endi bog'lardan terib olib kelamiz. Dimlar buna qilib siqib tayyor mahsulot qilganimizdan keyin Rossiya, Belarusiya, Koreyalarga karobkalarni upakovka qilib jo'natamiz. Ular tomonda dimlanmas ekan. Yurib bor ekan dimlashmas ekan, dudlanmas ekan. Endi hozir o'shani o'rganib, ko'rishib ketishdi. Oltingi gutlargacha ko'rsatdik. Dimlarni olib borib ko'rsatdik. Endi barlarning ko'zlari bilan ko'rib, o'rganishib ketishdi. Kunning ikkinchi yarmida Navoiy viloyatidan tashrif buyurgan delegatsiya a'zolari Quva tumanida bo'ldilar. Tumandagi 157 yangi ishchi o'rin yaratgan tadbirkor hamda 70 xonadonda manzarali ko'chatlar yetishtirish kooperatsiyasi rahbari Barno Ikrom va plantatsiyalarida bo'lib, o'zlarini qiziqtirgan sohaga doir ma'lumotlarga ega bo'ldilar. O'zaro tajriba almashish borasida hamkorlikni yo'lga qo'ydilar.